Bugungi videoda shu maktabda o'qiymiz va bu yerda katta bo'lamiz. Maktabni o'z ichiga kirib olamiz. O, judayam yaxshi, bu yerdan sutimizni ichib olamiz. O, juda ham shirin ekan. Buni esa otib yuboramiz. O, sen nimaga olib qochib ketyapsan? Qani, bu yerga qo'ychi. O, bo'ldi, yig'lama. O, ustoz, meni joyimga qo'ying, iltimos. Tezroq, ustoz, qo'ying. Meni ko'nglim aynib ketyapti, ustoz. Mana sizga. O, hammasi yaxshimi? O, bu yer qanday xona bo'ldi? Hammasi sakrayotgan ekan bu. O, judayam yaxshi xona ekan. Chiqib olamiz va judayam yaxshi chiqib oldik. Bu nima bo'ldi? Ismingiz nima? Ha, meni ismim Ref va YouTube kanalim bor. Так что bu qiziq emas. Bu yer, o, bu yerni kattaligini qaranglar, u yerga borib ko'rishimiz kerak albatta biz. Qani, bu yerda juda qiziqib ketyapman bu yerda. Ha, futbol o'ynashayotgan ekan. O, buni bir tepib ko'ramiz. Ol senga. O, judayam yaxshi, Ronaldu. O, bu yerga nima deb yozilgan ekan? Talant show. O, sizlar talant showni muxlisimisizlar? Unda buni har biringiz qilib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Va Relax Playga obuna bo'lib va komment yozinglar. Tushunarlimi? Yaxshi, ha deyishyapti ular. O, Bozo, sizlar uni qiynamanglar. O, Bozoni urmanglar. U yomon. Bo'ldi, urmang. Oh, bro, senda qurol bormi? Yo'q, bro. Golemlar sizlarni vaqtida to'xtatishdi. Oh, bu yer qanday g'alati maktab bo'ldi. Maktabga qurol olish mumkin emas. Math exam here? Nima, bu yer matematika xonasimi? To'g'ri-da, to'g'ri tushungan ekanman. Namuncha qiyin misollar beryapsiz siz. Ya'ni mening ustozim ekan bu. Buni hech kim ishlolmaydi-ku axir. Hammangiz yozinglar. Nima? Qanday tez bo'ldi? O, juda ham qiyin-ku, ustoz, bunga faqat o'zingiz tushunasiz. Bo'ldi, biz darsdan chiqib ketamiz agar. O, sizlar, o, bo'ldi, sizlarga nima bo'ldi? O, judayam yaxshi, meni o'zlari chiqarib yuborishdi. Yo'q, menga ushlamanglar demang. O, siz direktormisiz? O, Jamol, senmisan? Men hech qanday Jamol emasman. Men sening direktoringman. O, yaxshi. Yo'q, ah, oyoqlarim. Bu yer nima bo'ldi? O, bu qanday xona bo'ldi? Sizlar karta o'ynaysizlarmi? Nima, buni olamiz va buni olinglar. O, hammangizni yutdim. Bu bizning dushmanimiz. Ye, yasub. O, men sen bilan do'stlashmoqchiman. Yo, kel, quchoqlashib ko'rishib qo'yamiz. Qani? Juda ham xursand bo'ldim. O, звонок eshitildi. Men tezroq maktabga bormasam bo'lmaydi. O, parkurmi deyman bu. Juda ham oson-ku. Ha ha ha. Easy parkur. O, nima? Nima? Tagida lava bor ekan. Tezroq o'ta qol, men seni o'rningga o'tishim kerak. O, juda ham qiyin. O'ta qolmasang nima? U o'lib ketdi. Bozo ekan u. U ikkita qadam va bu, o, nima? Sen u yerga o'tib uni tushirib yuborasan. Oh, u tushib ketdi. Oh, bu yerni ko'pligini, oh, amallab bu yerdan o'tib ham oldim. O, men sovg'am. O, judayam yaxshi, ancha tetiklashdim. O, yaxshi, o, toshni ko'taramiz. Namuncha og'ir bo'lmasa bu. Og'irligini qo'yaman. Oh, bu juda ham og'ir ekan endi. Endi bu professor nima qilyapti? O, qandaydir damlama bo'ldi. O, yo'q. Namuncha bu edi g'alati. Sizlar nima, zombi bo'lib qoldinglarmi? O, men amallab omon qolishim kerak bulardan. Bo'lmasa men ham zombiga aylanaman. Vau, bu xonam juda ham zo'r ekan. Menga yoqdi. O, menga, yo, bu yerdan yo'qol, qoch, yo'qol, житель, yo'qol, yo'qol, qoch. Uf, va nihoyat, bolalar. Endi biz verstakdan kerakli narsalarni yasab olishimiz kerak. Biz tezroq qochishimiz kerak, bo'lmasam ular bizni o'ldirib tashlaydi. U nima? Nima bu yerda zombi? Nima? Skeleti? U bu yerda nima bo'lyapti? Relax Playga obuna bo'ling, obuna bo'ling. U to'g'risi, obuna bo'linglar, bolalar. O, judayam yaxshi. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Obuna bo'ling, obuna bo'ling, layk bosing, layk bosing. Yaxshi, layk bosinglar. Yo, men bu yerga, oh, juda ham yomon tushdim. Salom, bolalar, sizlar kimsizlar? Men bu yerdan tezroq, nima, ochmanglar. Ochmayman. Xo'p, mayli, un chalsang zombilar yetib keladi. Unga tegma, uni menga ber. Ha, chu chu chu. Oh, hamma zombilar yetib keldi. Biz ularni o'ldirishimiz kerak. Nega ularni o'ldirmaymiz? Sen u yerdan qocha qol tezroq. Bizni himoya qilishing kerak. Tezroq qoch. Okay, bro. Tezroq qochaman unda men. Man sizlarga u parkur bu yerdan o'tib tashlaymiz. O, judayam yaxshi. Men yaxshi. O, bu xona tezroq ochila qolsangchi. Va nihoyat bo'ldi. Va nihoyat yetib keldim men shu xonaga. U bu yerda professorlar ishlashar ekan. Bu yerda kim bu? Yuzingni ko'rsat. Nima? Bozo? Sen shu yerda boshlig'imisan? Hech ishongim kelmayapti-da, Bozo. O, bo'ldi, yig'lama. O, Refga obuna bo'ling, judayam yaxshi. Ref va Relax Playga obuna bo'ling. Va tugadi. O, bu yerda xarita bor ekan. Xaritada o, biz shu yerga borishimiz kerakmi yoki bu yergami? Men, vau. Vau, menga kiyimmi bu? Vau. Vau, bu Toni Starkning kiyimi-ku axir. Menga bu juda ham yoqadi. Ma senga. U juda ham yaxshi. U shuncha zombilar ola qolinglar, mang, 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 olinglar. Tezroq bularni olinglar. U hammasi o'lib ketdi, juda ham yaxshi bo'ldi. Biz ucha olamizmi? O, yaxshi, ucha olamiz ekan. Ham, o, biz manzil, yo'q, a, yomon tushdim axir men, belim, a, juda ham og'riyapti. Ha, mayli, necha o'tib ketadi. U bu yerda nima? Shuncha kitoblar. Axir bu yerdan qanday topaman men u kitobni? Man mayli, birinma-birin izlay qolamiz u kitobni. Uni rangi qora. Okay, bro. Qora bo'lsa, buni bu yerdan qidirib ko'ramiz. Qani? Bu yerda bu ham qora rangli ekan. Bu yerda bu keraksiz. Refga obuna bo'ling, Relaxga obuna bo'ling. Nima? Hozircha bu kerak emas bizga. O, yaxshi, ikkinchi kitobni olamiz. O, Ref va Relax Playga obuna bo'ling va videoga like bosing. Juda ham yaxshi. O, va nihoyat biz o'sha kitobni topdik. O, yoz, ma ola qol, meni kitobimni ber bu yerga. Ma, bu yerda ber kitobimni. Sen esa bu yerdan tuyog'ingni qil. Nima, bu yerni otasi ham bormi? O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Va nima? Ma ola qol, bu zarbalarim sen uchun, o'lib ket. Va nihoyat ularni yengdik. O, Bozo, qayerdasan? O, shu yerda ekan. Zombilar quvlayaptimi seni? Hozir men seni qutqaraman. Men senga kerakli kitobni topdim. U nima, eng kattasi? Bularni o'ldirish kerak. O, mang, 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 mang. Olinglar, yonib ketinglar hammangiz. Nima? Oh, men kuchsizlanib boryapman. Oh, meni kuchim qolmadi. Afsus, menga kimdir yordam berishi kerak. Yordam, yordam, yordam. Vau. O, rahmat, Bozo, senga rahmat. Mana senga kerakli kitobni topdim men. O, o, ah, o, oh, judayam yaxshi. Nima bo'lyapti bu yerda? Vau! Hammangiz житель ga aylandingizmi? O, biz hammasini uddaladik. Bizning maktabimizning qiroli Ref. Unga olqishlar bo'lsin. U bo'lmaganda bizning hayotimiz qutqarilmas edi va biz hammamiz zombiga aylanar edik. O, rahmat hammangizga. O, sizlarning hammangiz menga yordam berdingiz. Va bu yerda Bozo ham. Rahmat sizga ham, direktor. O, judayam yaxshi va nihoyat biz u zombilardan qutuldik. Obuna bo'ling, videoga like bosing va ko'proq videolar chiqadi.